Bizani ko'rayotgan qizlarga murojaatim, bo'lgan voqea aynan bir qizimiz ota onasi ruxsat bermagan yoki imkoniyatim yo'q, qizim, man seni chet elga jo'nata olmayman degan, lekin u orzuvidan voz kechmagan. U orzuvidan voz kechmasdan IELTSdan 8 oldi, SATdan 1350 oldi va chet elga eng zo'r universitetlarga grant oldi, 100 foizli grant. Shunda ham otasi unga qarshi chiqdi. "Qizim, man senga aytuvdimu, qiz bolasan, baribir jo'nata olmayman", desa, bilasizmi, qiz nima deb javob berdi? "Ota, man sizga qarshi chiqmayman, lekin man u yoqqa topshirganim bitta maqsad uchun: ertaga man turmushga chiqsam, farzandli bo'lsam, farzandlarimga onasi qaysi darajaga chiqqanligini ko'rsatish", deb aytdi. Bilasizmi, ota ona nima ish qildi? Hamma narsasini tashlab, qizi uchun qizini chet elga jo'natib o'qitishga ruxsat berdi. Ota ona, man bilaman, har doim farzandi uchun kuyadi, yonadi, lekin ishoning, agar qiz bola u narsani isbotlab ko'rsatib bersa, ota ona u qizi uchun yoki o'g'li uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi.